Tracker so'ragan obunachilar uchun 2024-yil ishlab chiqargan dehqonchilik tracker chiqib qoldi sizlar uchun. Topib qo'ydim zo'ridan. 37 ming kilometr yurgan, краска lar абсолютно toza, to'rtta yangi ballonlar qo'yib qo'yilgan, o'zini balloni nasoslar. Benzin holatda, gaz qo'yilmagan tracker sotilyapti. Dehqonchilik mashina, do'stlar. Salonni bir qator ko'rsatib qo'yamiz. Xo'p, mana salonimiz. Xo'p, lyuklar yo'q xolos, обогрев сиденья, hamma yoq joyida. Narxi qancha deganlarga, narxi, do'stlar, 15 ming kam bor deyilyapti, kelishtirib beriladi. Faqat naqdga, nasiya savdosi yo'q. Pastda nomerlarni qoldiramiz, batafsil yana telefon orqali beriladi. Manzilimiz Farg'ona tumani, Oqtomda. Moshina bozorida oldi, uzoq emas. Bemalol telefon qilib, kelib, ko'rib, minib, xullas, mashina ma'qul kelsa olaverasizlar. Ideal holatda o'zim tavsiya qilaveraman, o'zimizni братан ni mashinasi. Telefon qilaveramiz, layklar bosib, obuna bo'lish esdan chiqmasin.